Duo qilaveradigan shunaqa tiyadi ekan. Bu Qurbon aka keldimi? Mullasan keldi mana. Avvalo mana shu dasturxonda kerak. Amin. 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 Alloh taoloni zamonimizni tinch qilsin. Amin. Mana shuni uyushtirib xizmat qilganlarning o'rinlari uzun bo'lsin. Amin. Bola chaqasi bilan tinch bo'lsin. Amin. Shu kunlarga bola chaqalari bilan tinch kelishlarini Alloh nasib qilsin. Allahu Ekber. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Мына эртең Исраил акабыз военный подготовкадан жиданын окуучуларына Ошко кетип атат экен. Дамбыла. Ошого анан мына Борон акабыз бир күнү үч область боюнча бирди алыптыр. Ушул инсандарыбызга эми бир дуа кылыңыздар. Амин. Amin. Amin bo'lsin, el yurt zaman tinch bo'lsin. Amin. Amin, amin bo'lsin. Mana shunday xotira qilib, o'tganlarni eskerib, eslab, qatmi Qur'onlarni qilib, mana shunday dasturxon jayib, elning boshini biriktirib, shunday yaxshilik ishlarni ustida turar ekanmiz. Alloh taolo har bir insonning o'yida, dilida qanday yaxshi niyat maqsadlar qilsa, o'sha maqsadlarga Alloh yetkazsin. Amin. Ana shunday qatorda mana jiydalik har bir inson mana shu o'tgan ota onalarga qo'ldan kelishincha ehson qildi. Shu qilgan ehsonlarni Alloh dargohida qolsin. Bular qatorda o'z masjidni mana shuni uyushtirib, elning jutqa mana osh go'sht nima qildi. Shu insonlardan yegan ichgan sizlar ham rozi bo'linglar. Berganlardan. Alloh taolo ham rozi bo'lsin. Amin. Endi kelasi yilga o'rta masjidga jutdilat, o'shalar ham shunday o'tkazib bersin. Amin. Mana shularni qatorida jilg'a duo olib, mana Bo'ronboy mana shu igilikli bo'lib, ahvota bo'yicha yaxshi nimalarga yetdi. Alloh taolo bundan buyog'i ham umrini uzun, rizqisini butun qilsin. Isroil Mana Isroil og'ayimiz baldarda военный подготовка qilib, yaxshilik ishlarda yuradigan shul borgan baldar ham elga jutqa xizmat qilib, shu Isroil og'ay ham shul baldarga xizmat qiladigan Alloh xizmatdan bar toptirgan bo'lsin. Amin. Shular qatorida elimizga, yurtimizga tinchlik, omonchilik, xotirjamchilik bo'lsin. Amin. Har bir xonadonda to'y tomosha bo'lsin. Amin. Har bir xonadonda yaratgan Alloh taoloning Baytullahni tavob qiluvchi insonlar bo'lsin. Amin. Har bir xonadonda yaratgan Allohning kalomini yoddan muraddab qorilar chiqsin. Amin. Mana shu dag'i duo qilaylik. Bizim elimizdan, yurtimizdan el boshqargan, yurt boshqargan xolis solih insonlar bo'lib, Hazrati Mufti prezidentdan chiqishini Alloh taolo nasib qilsin. Rahman. Mana shu Bizim mullumuzga shifo Rahmat. Va oqsoqollar endi ozdir ko'pdir rozi bo'lasizlar boriga. Ha, endi. Тағы бір сөз бар, ажабалар, дамалар. Ең мәнілі сөз. Кечейде мусибат болду иштерде экскаваторчиктин күйүүчү майга мына экскаваторго. Кече сөз болду. Ар түрдүү сөздөр болду. Бирөө айтты, кимиси өтсө ошонун туугандары кылсын деди. Ого макул болбодук. Анан айтты, төрт мачит бар, төрт мачитке бирдей суммада бөлөйүн деп мен эме кылдым. Ого да каршы болду. Анан кийин эми ушуну чечип коеюн бир жылдык. Ошо күйүүчү майды канча болот? Чоң мачит канча берет? 8000ге Bir so'z shu. 8000ге сүйлөшүлдү. Mana deputatimiz сүйлөшүп turibdi 8000ге. Бир жылга. Ha, bir yilga 2000ге Опасын. Jipar berdi. 2000, 6000 qoldi. Endi hozir biz o'zimizni hisob kitobimizni qilamiz domla, traktorimiz bor. U yoq расход qilamiz. Xudo xohlasa barakasini bersa oshib qolsa biz tinchitib o'la qo'yamiz. Ha, hech gap. Ne deysiz? Top tovoy. Top tovoy. Ha, eng to'g'ri. Eng bir so'zda baraka yettisi jamizdan ham qilaveradi shunday odammiz. Ашып калса баягы койгон немеге тынчтык барбы? Tinchitamiz. Sababi mananday bo'lib qoldi. Boshqa bo'ldi. Hozir mana bu bitta shu ishni boshlagan birinchi solimni qo'shgan bir jiparga duo beringizlar o'zining qarindoshga. Oqsoqollar. Oqsoqollar duo qilingizlar. Amin. Sizlarning cho'ntagingizlarni chuqurlatmay ochgan Mana avvalo mana ishlarni yaxshi boshqarib. Rahmat. Amin. Иштерди баштан Allohu akbar. Rahmat. Дагы битта дуа атайбыз. Амин. 2025-жыл 27-январь. Кыштын чилдеси, күндүн ызгаарлуу суук күнүнө карабай, мына биздин жидайдын депутаттары Алланын ыраазычылыгы үчүн ушул жерде мына кычык жол бар экен, кичине чоңойтуп жыл каттаган жол кылайлы деп Аманат акабыз менен келишип ушул жерде сүйлөшүүлөр болуп жатат. Айыл башчыбыз Адыл акабыз айылда окшойт иштери менен. Мына депутаттарым ушул эл үчүн иштейбиз деп депутат болгонбуз. Адыл акабызга, айыл башчыбызга жардам кылабыз Алланын ыраазычылыгы үчүн. Сен эмне кылдың эмес, биз айылыбыз үчүн, мамлекетибиз үчүн эмне кылдык деген инсандарыбыз көбөйсүн арабызда. Машалла, жараткен Аллах Субхана Таалабызга чексиз шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Мына Мадумар ата көчөбүздө урматтуу, мына ардактуу пенсионер Жамал Гай генерал акабыз мына көчөнү бетини бир катар кырдырып, энди мунун үстүнө шебен төгүп, Аллах Таалам насип кылса, кичине асфальт кылдырып берейин деп атат, бир 500 метрче эле дейт. Мына жерде кышта түрбөбүз толуп ашып неме болгон экен, мына түрбөнү ham кошо бүтүрүптүр мына жерде. Ушундай жакшылык иштерди кылган инсандарыбыздан Аллах Таалабыз эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Ушундай берешен байларыбыз көп болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жида элибизге ынтымактык, биримдик болсун. Болду. Мамажыбыз аштабыз кызматта экен. Мына жида элибиз бай болсо, мындай КАМАЗга ham иш болот, тракторчуга иш болот. Кеңге кең дүнүйө дейт, тарга тар дүнүйө дейт. Бар болуңуздар. Айылыбызда байлар көбөйсүн, берешен байлар көбөйсүн. Мына өзүңүздөр көргөндөй, мына түрбаны ham пасайтып, мына бир иш менен эки ишти бүтүрүптүр. Генерал ака азы. Аллах Субхана Таалабыз берешен байларыбыздан ыраазы болгон болсун. Жамал ака, Алла ыраазы болсун. Ишти катыра бериң. Жолго кылган ишиңиз маш эки дүйнө соо иштерден болсун. Мына Аллах Таалабыздын күнү экен, 30 май 2025 жылы Көкжар айыл аймагынын мына Жиде айылында мына Токойдон чыккан сел Ош Разаков жолуну жаап калды эле. Ноокат райондук жол коопсуздук кызматынын кызматкерлери өз жеринде өтө жакшы иштерди алып барышып, мына жолдо өткөн техникаларды карап, өз иштерин өтө жакшы улантууда. Ошондой эле мына Көкжар айыл аймагынын жетекчиси дагы ушул жерде мына ушу погрузчиктерди алып келип, жолду ачуу иштери өтө жакшы жүрүп жатат. Ноокат районунун жол коопсуздук кызматынын башчысы Медербек агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле кол астында иштеген кызматкерлерге. Ушул убакыттан пайдаланып, мына ушу Ош Разаков жолунда жүргөн жолоочулардан суранабыз сабырдуулукту. Аллах Таалам баарыбызга сабыр берсин. Алланын кудурети экен. Мына бир аз Кудай буюрса 5-10 минутта жол ачылат. Иншалла. Маша Аллах, жараткан Аллах Субхана Таалабызга чексиз шүгүрлөр жана мактоолор болсун. Мына бүгүн 12 июнь 2025 жылы Көкжар айыл аймагынын Жиде айылында мына ушу элибиздин патриот жигиттерибиздин, мына депутаттарыбыздын демилгеси менен мына өтө жакшы иштер болуп атат. Ушул жакшылык иштерди башында уюштуруп жаткан инсандарыбыздан Аллах Субхана Таалабыз эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Мына өтө жакшы иштер болуп атат экен. Лотоктор тазаланып, мына 2 жылдан бери тазалана элек дейт ушул жерде жашоочулар. Мына элдин демилгеси менен, мына биздин айылдагы жашоочулардын демилгеси менен мына ушул жерге мына ушу айылыбыздын тургундары, ошондой эле мына дамылабыздан келиптир. Депутатыбыз бар экен. Аллах субхана таалабыз ушул жерге салым кошкон инсандарыбыздан баарыбыздан ыраазы болсун. Ушул жакшылыкка салым кошкон инсандарыбызга, дамыла, кичине бир таргип берсеңиз, кошоюн дегендерге, кошкондорго. Мына азыр гиластар пишип, гилас сатышып атат элдер. Ушул жакшылык иштерге салым кошкондор кандай сооп болот, канчалаган инсандар ичет ушул жерден, малуу, жандык, баардыгы. Мына suvni masalasi o'ta suv ko'pda. Mana agarda mana shu yerga suv ishga qo'shilib qolib, shu yerda kichkina salom qo'shni qilib qolsangizlar, shundan kimdir suv ichsa, so'nun qanchalagan sovuqlar jetib turadi. Mana shu suv ichgan sayin sizlarning nemangizlarga, qiyomatga sovug'ingizlar jiyilib turadi-da. Иншалла. Ошол жерге тазалап, мына эл чогулуп, өздөрүнүн жанынан мына сооптуу иштерди кылышып атат экен. Шуңа келип салымыңыздарды кошуп, эми суу ичпеген адам жок, баардыгыңыздар эле ушул жерден ичесиздер. Бириңиздер болбосо бириңиздер, өзүңүздөр болбосо балдарыңыздар, тамаркаңыздар бар. Эми тамаркасы болуш шарт эмес, жөнөм эле келип пул кошуп койсоңуздар, иншалла, кыяматта сиздерге Аллах Таала пайгамбарыбыздын Кәусар суудан насип кылса же эмес, иншалла. Амин, амин. Өтө сооптуу иштер болот. Ушул суудан мына канчалаган дарактар ичет тең, а ушу даракка бир неме чымчык келип консо, канча сооп дейт, а көлөкөсүндө отурса, канча сооп дейт. Машалла. Ушул жакшылыкка салым кошкон баардык момун мусулмандарыбыздан Аллах субхана таалабыз эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Айыл башчыбыздан да Алла ыраазы болсун. Ошондой эле мына ушу Диларам Айшенебиз депутатыбыздын атынан жана ошондой эле мына биздин өзүбүздүн атыбыздан, мына экөөбүздүн атыбыздан ким 500дөн 1000 сом, курук болсун, экөөбүздүн атыбыздан 500дөн 1000 сом салым кошкондорго, баардыгыга. Аллах Салым кошоюн дегендерге. Салым кошкондорду, ихсан кылгандарды Аллах Таала ихсандарын кыяматта эселеп эселеп кайтарган болсун. Өмүрлөрүн мына ушу суудай өмүрүн узун кылсын Аллахым. Амин. Ушу түгөнбөс болсун өмүрлөрү дагы. Ушу Аллах Таала мына ушу тапкан туткандарга эми ушу берекеттерди мына ушу суудай кылып берекеттерин берген болсун. Амин. Аллах акбар. Алла ыраазы болсун. Ушундай айылыбызда жакшылык иштер көп болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.